ikki tal mashina keldim, ikkilisi SUV maşallah. 10 ming ko'ning asli mashina amalga olgan do'stlar. 2015 4-nji ay şiyan boşan 4-nji aygacha mashina 1.5 salyan motor chiqadi. Mashina rangi avval bo'lsin, sir jihatdan yerlar pejirman, mashina usqami shunda ko'ynab pagi chiqadi. Urupdagi almashqa avval qattilam yo'q. 15 3-nji ay 1.5 salyan motor chiqadi. Qo'lxot tonlika. Andan keyin men keyingi bo'lib qolsa 2016 2-nji ay şiyan boşan 2-nji aygacha bechi qo'lxot tonlik buni pulosib qolsa 13800 ga pulga haydalasa bo'ladi. Mashina darajalik yangi urib tekkan, almashgan, so'qalgan voqeaga qattilam yo'q. Mush mashina hozir hep tishlikim 2-3 ming pul yo'q degan gap. Shunda sho'da bas. Mashina ochqisini ichib qo'ymamsizlar bolalar shipin qilayotganda. Men ishchilarim shunda chiroyli, o'rindiqlarim qat'iy mavsum muqobil yo'q, rolda anjam bor. Andan keyin to'nlik qo'lxot chiqadi. Mashina keyin bir yaxshiroq 6 xo chiqadi bo'ladi. Ama bir içindeki turaki 5 xo çıkdı, mavi 6 xo çıkdı. 2016 2-nji ay şiyan boşan 2-nji aygacha 1.5 timada çıkdı. SUV mashina var mı deyotgan do'stlar, 7 vasanlı bo'ladi maşallah. Ama men yetmo yaqinlab qoldi, anonsiga bizmi 7 xil aldirib qoldik. Shunga mush mashinalarni shu hepni alada 18.5 16 deb setayotgan maşallah. Bugun kunlikda mana shu 13.8 ga pul tashlab qo'ydik. Paylab qolsam bo'ldi. Motor shipani deydigan do'stlar, yeshini gap qilsam bo'ldi. Andan keyin mag'lab qolsa 2015 3-nji ay şiyan 4-nji ay şiyan boşan Killer yıl 4-nji aygacha mashina. Mashina moshqilsam eng alisi. Shu o'rindiqlarimiz shunda yangi turli qat'iy mavsumga qo'yilgan rolda anjam bor. Qo'lxot tonlika. Qo'lxot tonlik 15 4-nji ayniki. Ondan olib qolsa, shu ikki mashina ehtiyoji bor qolsa, Armxon gap qilsam bo'ldi, yaqinda qo'llatgan hammaning ko'pchilik rahmat. Ikkilisi, bitta yombalar holatda sayyorlar bilan chiqadi. Undan qolsa Armxon saqlayman, hammaning ko'pchilik rahmat.